Assalomu alaykum, Danga loyihasi navbatdagi son. Bugungi suhbatdoshimiz Qozog'iston chempionatini joriy mavsumdagi chempioni, O'rdabasi jamoasi bilan Qozog'istonda furor ko'targan vatandoshimiz Bobur Abduxoliqov bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bobur, xush kelibsiz. Hozir Qashqadaryodan kelib, Toshkentga bu yoqqa keldingiz. Iltimosimizga yo'q demasdan, iltimosimizga rahmat kattakon. Sizlarga taklif uchun rahmat kattakon. Xo'p, tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Qozog'iston chempionatini haqiqatdan yorvordi o'rdabasi. Vaholanki jamoa yig'ilganiga unaqa juda ko'p ham bo'lmagandi. Juda qanaqadir tez bo'lib ketdi hammasi. O'rdabasini chempionligini asosiy 3-ta sababi nima? O'sha aytayotganingizda, o'sha jamoa qisqa muddat qolganda boshlanish chempionatda o'sha yig'ildi tarkib. Masalan, siz 20 kun qolganda bordingiz, adashmasam? Shunaqa aniqroq bilmayman, lekin shunaqa atrofida o'sha jamoaga qo'shilganimda o'sha o'tgan yilgi tarkibdan 90-95% jamoa almashgandi. Birinchi omil keladigan bo'lsa, ichki muhit menimcha o'sha ta'sir qildi. Chunki boshqa tashqi nimalarda ham o'sha klubdagi ishchilar, keyin futbolistlar hammasi chempion bo'lish xohladi. Hamma oldiga maqsad chempionlik edi. O'sha narsani his qilib, futbolistlar birinchi o'rinda shu chempionlik vazifasini qo'yib harakat qildi. Chunki shahrida bu Chimkent shahri uchun, O'rdabasi uchun bu birinchi chempionlik edi. Chempionlikka yaqinlashgani sari stadiondagi atmosfera oshib bordi. Umuman Qozog'istondagi futbolning muxlisligi qanday darajada farq qiladi bizniki bilan? Yo bitta uruvinda, bitta darajada, yo boshqa daraja yoki pastroq, qaysi biri? O'sha chempionat boshlanganda biz 3-ta o'yin yutganimizda boshida muxlislar 10 mingta, 12 mingta kirdi. Taxminan, boshida ishonmadi. Keyin ko'rdi, jamoa o'sha jiddiy maqsad. Keyin jamoa o'sha o'sha 3-ta o'rinda ketyapti boshida. Hamma o'yin yutyapti deyarli. Keyin o'sha stadion to'lishni boshlayapti. Muxlislar kelishni boshladi. Umuman olganda, keyin har bir turda rekord qo'yish boshladi. O'sha atmosfera, o'sha futbolchilar xohlagandek atmosfera bo'ldi. Qo'llab-quvvatlash hammasi. Agar solishtirsak, liq to'la Navbahor stadionining atmosferasini bera oldimi O'rdabasi o'z uyida? Ikkalasi ham menimcha. Chunki Navbahor muxlislarini juda yaxshi ko'raman. O'sha Nasaf bilan o'ynagani borganimizda ham o'yindan keyin kuzatib qo'yishi, o'sha muxlislik qilishi Yevropa darajasidagi muxlislik qilishida. O'rdabasida ham xuddi shunaqa deb ayta olaman. Muxlislar juda ham qattiq qo'llab-quvvatlashdi, o'sha Yevropa darajasida menga yoqdi. Xo'p, mana Qozog'istonda hamma narsa zo'r bo'ldi siz uchun. 7 ta gol urdingiz, 4 ta assist qildingiz. Umumiy mavsumda agar 8 ta gol kubok bilan hisoblasak, yaxshi mavsum o'tkazdingiz. O'zingizga ko'ngilingiz to'ldimi Qozog'iston chempionligidan hisobga olmasa o'yiningizdan? O'sha 8 ta gollar o'sha umuman olganda 4 ta uzatmaga oshirdim, lekin o'zimdan bari ko'nglim to'lmadi, chunki baribir hujumchi oldiga ko'proq gol urish maqsad qiladi. O'sha tomonlama ko'nglim ozgina to'lmadi. Lekin chempion bo'lganimiz, keyin o'sha Yevrokubokda o'ynaganimiz, kubokda finalgacha borganimiz bu tomonlama qoniqtirdi. Lekin o'zimdan statistikam keladigan bo'lsa, o'zimdan qoniqmadim. Bobur, bundan avvalgi mavsumni Belarus chempionatida o'tkazdingiz, juda ham yaxshi o'tkazdingiz va chempionat yakunlangandan so'ng sizni Chexiyaga ketadi deyishdi, Polshaga boradi deyishdi, Germaniyaga bormoqchi deyishdi, Gollandiyaga bormoqchi deyishdi, lekin Qozog'iston variantini tanladingiz. Sababi nima buni? Variantlar ko'p edi-ku oldingizda. Variantlar ko'p edi, sababi o'sha O'rdabasini oldiga qo'ygan vazifasi, chempionlik vazifasi, keyin mana Yevrokubokda guruhga chiqish vazifasi edi. Ligaga tushib qoldik. Liga ham juda ham bilasiz, u chempionlik darajasida ekan jamoa. O'sha 2-ta o'yinda yaxshi o'yin o'tkazdik Liga bilan, uyda 2-2, mehmonda 3-2 o'tkazdik, lekin o'sha yutib olishga o'tsak bo'ladigan o'yin qildik. Baribir liga tajribali o'sha joyda bilindi. O'sha O'rdabasi oldiga jiddiy maqsad qo'ygani shu. Nima uchun boshqa variantlarni ko'rmadingiz Qozog'istondan boshqa variantlarni? Boshqa variant ko'rildi endi. Peshonaga shu O'rdabasi yozilgan ekan. Demak, eslash xohlamaysiz o'sha davrni. Yo'q, eslash. Endi chunki aytmayapsiz-da, men bilyapman, siz bilyapsiz nima haqida gap ketayotgan, lekin aytmayapsiz shu haqida. Yo'q, O'rdabasi. Chunki siz Belarusda mavsum yakunlangandan keyin adashmasam, Yevropani Belarusdan kuchliroq bo'lgan mamlakatlari chempionatiga yo'l olishingiz kerak edi reja bo'yicha. Nimaga o'sha reja amalga oshmay Qozog'istonga qaytdingiz? Endi o'sha aytayotganimdek, birinchi o'sha O'rdabasi oldiga qo'ygan jiddiy vazifasi. Yo, bu finansiy tomoniga bog'liqmi? Masalan, Sportsus saytida chiqqan xabarga agar tayansak, sizni bir yillik daromadingiz 300 ming dollardan ko'p bo'lgan O'rdabasida, shu rostmi? Yo'q. Xo'p, bu O'zbekistonda oladigan maoshingizdan necha barobar ko'p edi? Ko'p. Belarusdagidancha? Ko'p.
Demek kaysidir ma'noda sizni keyingi qadamingizga o'rdabas taklif etgan moliyaviy holat taklif ham ta'sir qilgan demak. Endi pul tomonlama ham baribir futbolist nima qilish kerak, finansiy tomonlama ham, lekin o'sha o'rdabas oldiga qo'ygan jiddiy vazifasi shunaqa. Qozog'iston chempionatida juda yaxshi o'tkazdingiz, siz haqingizda juda iliq fikrda muxlislar, masalan kommentlarni o'qiganingizda ham yoki bir necha bor Oy Ramziy jamoasidan joy egalladingiz. Lekin nima uchundir birinchi imkon bo'lishi bilan jamoani tark etdi. Sizga undan ham yaxshiroq taklif bermoqchi edi klub. Bu summadan ham kattaroq. Nima uchun rad etdingiz o'rdabasini? Chimkentda sizni juda yaxshi ko'rib qolishgan edim. Chimkentda o'sha muxlislar yaxshi ko'rib qoldi. Men ham muxlislarni yaxshi ko'raman Chimkentda, chunki o'sha kutib olishi, keyin har bir o'yinda qo'llab-quvvatlashi, muxlislar his qilib turdim bu narsani. O'sha keyin men eli shaharga chiqsangiz, muxlislar ko'rsa, qo'llab-quvvatlar, bu baribir futbolistga qo'shib chiquvchi yoqimli narsada, albatta. Baribir ta'sir qiladi, yaxshi ta'sir qiladi. Keyin o'sha chempion bo'lganimizdan keyin qanaqadir keyin ketishga nima qildim? Keling, ochiq savol beraman. O'zbekiston Superligasi yoki Qozog'iston Premier Ligasi to'g'ri aytdimmi aytilishini? Qaysi bir urvin jihatdan kuchliroq? Siz ikkalasida ham o'ynadingiz. Ikkalasi ham yaxshi. Ya, bittasini tanlash kerak bo'lsa-chi? Bittasini tanlash qiyin. Kalasi ham yaxshi mana. Xo'p, bunisida bor, bunisida yo'q, bunisida bor, bunisida yo'q narsa nima? O'sha birinchi navbatda O'zbekistonda o'zingiz bilasiz, jamoalar ko'p o'sha texnika futbolga tayangan holda o'ynaladi. Yo'qda Qozog'istonda o'sha silovoy, kuchli, fizik, jismoniy holatda tomonga qaraladi, keyin yopiqroq futbol, ya'ni Qozog'istonda. Ko'p jamoalar o'sha 5 ta himoyachi, keyin yopiqroq futbol o'ynaydi-da. Nima deb o'ylaysiz, Bobur Abduxoliqov Qozog'istondagi 1 yillik karyerasi davomida futbolchi sifatida o'sdimi yoki shaxs sifatida boyidimi? Ikkala tomonlama ham, chunki tajriba bo'ldi, katta tajriba. Chunki birinchi chempionligim baribir o'sha musofirchilikda yursangiz, baribir ham futbolchi sifatida, ham inson sifatida o'sasiz. Xo'p, Belarus chempionatida $300, $400 o'ynaganingiz rostmi? Yo'q. Xo'p, o'sha energetik buguda masalan. Bu haqida juda ko'p yozishadi-ku, bu studentlarning jamoasi. Mendan boshqa ko'p futbolchilar o'ynagan. Shu summaga 90%. Xo'p, sizni hozir transfer harakat vektoringiz, ya'ni keyingi qadamingiz qanaqa bo'ladi deb o'ylayapsiz? Keyingi qadam shu yaqin kunlarda bir narsa. Xo'p, hozir necha yoshsiz? 26. Bundan 8 yil avval siz Pele edingiz. Siz O'zbekiston yoshlar terma jamoasini umid edingiz, keyin Olimpiya terma jamoasining asosiy yulduzi bo'ldingiz. Keyin terma jamoaga asosiy nomzod bo'ldingiz. Nomzod, lekin hali birorta bir katta musobaqada o'zingizni hali ko'rsata olganingiz yo'q. Terma jamoa miqyosida deylik. Mana formaga kirgan paytingizda Eldor Shomurodov asosiy hujumchi bo'lib turibdi hozir terma jamoada. Bobur Abduxoliqov birinchi raqamli bo'lishi uchun nimadan voz kechish kerak? Ko'proq ishlash kerak, yanada ko'proq. O'zish kerak ekan futbolchi sifatida bo'ldi. Vaholanki Pele nomingiz chiqqan o'sha yoshlar musobaqalaridan sizni taniganmiz. O'sha Pele deb aytishardi Nasafdagi davringizda. O'sha paytda karyeringizni juda ko'pchilik kamida top 5 ga yetib borishini taxmin qilgan edi. O'zingizda-chi qanaqa tasavvur qanaqa edi? Kelajakda qaysi jamoada o'ynashingiz va bugungi reallik qanaqa? O'rtasida qancha farq bor ikkalasin? Tasavvur baribir har qanday futbolchi o'sha top 5 chempionatda o'ynash orzu qiladi o'zbekistonliklar baribir. O'sha yoshligimdan o'zi top 5 chempionatni ko'rib, o'shada o'ynash havas qilganman. O'shanga harakat ham qilganman. Endi ba'zida o'sha Yevropada bilasiz, hujumchilar tarang bo'ladi. Jismoniy baquvvat bo'ladi. Ko'proq o'shani tayangani uchun menimcha shunaqa bo'lishi mumkin. Nimaga siz futbolga moslashmadingiz? Ya'ni kim pozitsiyangizni orqaroqqa surib yoki qanotda Siz hujumda o'ynaganchalik boshqa hech qayerda bunaqa yaxshi o'ynay olmaysiz pozitsiyalarda. Menga hujumchi o'ynash yoshligimdan o'sha yordamchi bo'lsa bo'ladi. Endi tushunadigan yordamchi bo'lsa yoningizda. Endi yoshligimdan o'sha markaziy hujumda o'ynaganim uchun baribir o'sha mashg'ulotlarda, keyin o'yinlarda o'ynaganim uchun baribir tajriba oshib boraveradi. O'shaning uchun. Keyin o'sha markaziy hujumda o'ynash o'zimga juda ham yoqadi. Mana hozir 26 yoshga to'ldingiz. Siz futboldan ko'proq narsa oldingizmi yoki futbolga ko'proq narsa berdingizmi shu yoshga kelib? Futboldan ko'proq narsa o'rganyapman. Hali o'rganmagan ko'p narsalarim bor hali futbolda, chunki 26 yoshga to'lgan bo'lsam, hali futbolda o'rganadigan narsalarim juda ko'p. Qozog'iston chempionati sizga o'rgatgan 3 ta eng muhim qoida nima? O'sha oxirgacha kurash xarakteri yana ikkinchisi
futbolchi sifatida o'sha o'yinni o'ziga olib, olib chiqib, jamoa qiynalgan vaqtda olib chiqib ketish. Uchinchisi? Uchinchisi ikkalasini qilish. Qozog'iston chempionatida o'zingizni juda yaxshi his qildingiz. Gollarga e'tibor beradigan bo'lsak, juda ko'pida to'pni o'zingizga olib urgansiz, juda ko'pida. Ana so'nggi kasa, ya'ni so'nggi to'pga teginish emas, ko'proq o'zingiz realizatsiya qilgansiz o'zingizga olib. Mana shu narsa so'nggi 2 yilda sizda biroz ko'paygandek. Ya'ni Belarus chempionatida shu narsani men kuzatishni boshladim. Bu Qozog'iston chempionatida ham har bir golingizda bir 40-45% o'zingizni mahoratingizga tayangan bo'lyapti. Aynan mana shu hislat sizda Nasafda o'ynab yurgan paytingizda ko'pincha ko'zga tashlanmas edi. Aynan vaziyatlardan vaziyatlarni realizatsiya qilishda muammo bor edi sizda. Buni to'g'irlayotgandeksiz. Bu yosh bilan kelyaptimi yo biroz futbolga nisbatan mashg'ulotlardanmi nimandir o'zgartirdingizmi yoki? Baribir o'sha tajriba oshib boraveradi yosh o'tgan sari. Endi yosh 26 yosh har bir yili tajriba olaverasiz. Albatta. Keyin o'sha mashg'ulotlarda o'sha Belarusiyada aytib o'tganimda o'sha individual hujumchi trener murabbiy bor edi. Biz bilan ishlardi birga. O'shanda o'sha ko'p narsani o'rgatardi menga. Angliyada o'ynagan, chempionshipda yaxshi hujumchi bo'lgan o'shanda ko'p narsa o'rgatardi menga. O'rganishga harakat qilardim. Shu mashg'ulotlarda, keyin mashg'ulotdan tashqari nazariy o'rgatardi. Shundan ko'p biror narsa o'rganishga harakat qilardim-da. Shu narsa menimcha ta'sir qildi baribir. Albatta, bunda bu borada qo'shdingiz, lekin futbolda hozir baribir xohlaymizmi yo'qmi? G'alabani 50% mehnat bo'lsa, 50% ruhiy tayyorgarlik. Ruhiy tayyorgarlik borasida ham qanaqadir qo'shimcha mashqlar yo qanaqadir qo'shimcha vazifalar bajaryapsizmi? Ruhiy o'sha murabbiylar birga ishlagan murabbiylar menga aytadi, "Sen dedi, menga ko'p asabiylashma dedi. Mana imkoniyatlardan foydalanmasam, o'sha baribir ta'sir qiladi futbolistga. Hammaga har xil ta'sir qiladi. Hammaga har xil ta'sir qiladi. Sen o'sha momentni ura olmasang, ko'p o'ylaysan deydi. O'shani perejvat qilasan deydi. O'shani perejvat qilma, o'sha o'tib ketdi. Ikkinchi moment senda bo'ladi, moment o'shani uraman deb harakat qilishing kerak. O'sha mana birinchi ura olmagan momentingni esdan chiqarib, o'sha ikkinchisini uraman deb nima qilishing kerak. Shunaqa deb har o'yinda aytardi. Masalan, baribir hujumchiga o'sha aytib o'tganingizdek, hammaga har xil ta'sir qiladi. Tushkunlik tushib qolishingiz mumkin. Chunki bu hujumchiga yomon ta'sir qiladi-da, moment ura olmasangiz, moment sizda bor. Bu yaxshilik. Lekin momentni foydalanmasangiz, bu baribir hujumga ta'sir qiladi. Lekin buni miyadan chiqarib tashlash bor yoki o'shan bilan yuk bilan o'ynash bor. Yuk bilan o'ynasa baribir keyin yana o'yinga ta'sir qiladi. Yana imkoniyat bo'lsa, yana foydalanmasa, bu yana o'sha yukni oshirib boraveradi. Xo'p, mana aynan shu haqida so'ramoqchi edim. Men bir nechta mutaxassis bilan siz haqingizda, siz o'yiningiz haqida bir gaplashib qolganimizda aytgandiki, agar Bobur sal surbetroq yoki bezbetroq xarakterli bo'lganida maydonda undan zo'r hujumchi bo'lmasdi O'zbekiston dedim. Aynan ruhiy holatingiz ko'p vaziyatlarda katta o'yinlarda pand berganmikin deb o'ylab qolaman, chunki juda erta chiqib kelgansiz davraga, juda erta Nasafda ham erta boshlagansiz. Shu fikr qanchalik to'g'ri? To'g'ri, baribir o'sha aytib o'tganimizdek hujumchi bilan gaplash, masalan, har bir pozitsiyada o'yinchilar bilan o'sha psixologik tomonlama gaplashish kerak. Masalan, o'sha hammani xarakteri har xil jamoada. Hujumchida masalan, o'sha aytib o'tganingizdek, moment ura olmasa, ba'zilar qaytanga ochiladi. Ha, ta'sir qiladi. Masalan, siz aytayapsiz, hammada har xil. Xuddi shunaqa, o'shani o'sha vaziyatdan chiqib ketish uchun kimdir yordam berish kerak, chunki murabbiy yoki boshqa odamlar, tajribali odamlar ko'rib turadi, mutaxassislar. O'sha narsani chiqarish uchun yordam berish kerak deb o'ylaymanda, chunki bir o'ziga tashlab qo'yish menimcha baribir nimaroqda, noto'g'riroqda o'ylayman. Albatta, masalan, zamonaviy bugungi nafaqat futbol, balki boshqa barcha sport turlarida psixolog har qanday murabbiylar shtabida bor. Har qanday murabbiylar shtabida. Endi menda sizga savol bor edi. Mana hozir terma jamoaga o'tmay turamiz. Karyera haqida gaplashyapmiz. Akademiyadan boshlab eslab keladigan bo'lsak, hozirga qadar men hujumchilar bilan o'zi alohida ishlaydigan bir malakali murabbiyni O'zbekistonda borligini hali eshitmadim. Masalan, menimcha sizni ham yoshlik paytingizdan aynan hujumchi bilan ishlaydigan murabbiyingiz bo'lmagan. Yo'q, bo'lmagan o'sha. To'g'ri aytib o'tdingiz. Masalan, har bir jamoada ko'rganmizki, darvozabon bilan ishlaydigan murabbiy bor. Bor, bor. Yana uni ishiga bosh murabbiy aralashmaydi. Xuddi shuna hujumchi, men o'ylayman, boshqa pozitsiyada ham shunaqa hujumchi naqa boshqa tabiatroqda qanaqadir. Chunki o'sha mana moment bo'ladi, his qilib, o'sha momentda urib ketish kerak bo'ldi.
Mesela 90 minut mana ko'rinmasligi mumkin o'yinda. Hech narsa o'xshamasligi mumkin. Hech narsa o'xshamas, lekin bitta imkoniyat bo'lsa, o'shani urib ketish kerak. O'sha bilan hujumchida baribir. Jamoani baribir hujumchida gol talab qilinadi. Hujumchi o'zi uchun darvozani yaxshi his qilish uchun men bu mesela o'yin vaqti darvozaga qaramasdan turib zarba bermoqchi. Mana siz trenovka qilib, mashg'ulotlarda ishlayversiz, siz o'zingiz his qilasiz. Darvoza qayerdaligi. U psixologiyaga bog'liq baribir. Keyin o'sha master solgan bola deb o'ylayman. Boya intervyudan oldin ozgina PlayStation o'ynab o'tirganimizda Tarimini o'yinini qo'yib bergan bo'lardim yosh hujumchilarga dedingiz. Nima deb bo'lasiz? Necha yoshgacha futbolchi hujumchilar haqida gap ketyapti. Suyagini qotirib olish kerak hujumchini. Masalan 16-17 yosh ham kech emasmi yo undan ertaroq boshlash kerakmi? Undan ertaroq boshlash shuncha yaxshi chunki o'sib borishi yaxshi bo'ladi. O'sha mana ko'p imkoniyatlar bo'ladi masalan hujumchilarda. O'sha urolmasligi men o'ylayman, u hujumchilarda ham ayb yo'q deb o'ylaymanda ko'p. Chunki u bilan ishlamaydi hech kim. U masalan o'zi tronkadan keyin qolib, masalan o'zi uchun individual ishlashi mumkin, lekin kimdir uni kontrol qilib, mana u bilan personal shug'ullanib ishlash kerak deb o'ylayman. Chunki o'yindagi vaziyat aytib o'tganingizdek boshqada. Bunga tushuntirish kerak. Sen xuddi shu o'yinda, tronkada qanday o'yindagi o'sha narsani his qilishing kerak. Muxlislar qarab turibdi, o'sha bosim. Keyin agar o'yin vaqti himoyachilar unaqa ko'p vaqt bermaydi. Tezroq hal qilish kerak vaziyat. 1-2 soniya. Ha, tezroq hal qilish qilayotganda o'sha xatolar boshlanadi. Keyin charchoq bo'lgan vaqti xatolar boshlanadi. Noto'g'ri tepib qo'yish mumkin. Keyin baribir charchoqlardan keyin o'shanda ko'proq ishlash kerak deb o'ylayman-da. Darvozaga hujumchi bilan personal ishlamasa qiyin. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro. Mana bugunga kelib, hozir shaxsan Superligani kuzatgan bo'lsangiz, birorta sof hujumchi yo'q to'paralar orasida o'zbekistonlik. Yo'q, markaziy hujumchi yo'q. Cheran, Xebay, Nimeli va boshqa jamoalarga e'tibor qaratsak ham, asosiy markaziy hujumida xorijdan kelgan bolalar, futbolchilar o'ynayapti. Bizda hujumchilar krizisi boshlanayotgandek. Bu ham o'sha murabbiylarning yo'qligi bilan bog'liqmi-kim? Men o'ylayman, O'zbekistonda hujumchilar ko'p. Chunki nimaga unda Superligada yorib chiqa olmayapti, hatto Superligada? Birinchidan o'sha murabbiylar ishlash kerak, o'sha hujumchi bilan baribir. Keyin jamoalar o'sha taktikasiga bog'lamayman balkim. Ya'ni juda ham pragmatik futbol o'ynaymiz demoqchimisiz? Yo'q, undaqa emas endi. Masalan, Nasafni oladigan bo'lsak, men Nasafni boshqa komanda o'ynamagan O'zbekistonda. Bilmayman. Endi raqib sifatida ko'rgansiz. Ha, Nasaf masalan hujumkor o'ynaydi. Hujumchida ko'p imkoniyat bo'ladi masalan. Bitta o'yinda masalan yaxshi nima qilsangiz, 3ta imkoniyatingiz bo'ladi. 3ta imkoniyatingiz bo'ladi, deylik. 3ta imkoniyatda bo'lgani bittasini ursangiz, o'sha har o'yin shunaqa 3ta 2ta moment bo'lib tursa, bitta urib tursangiz, uje 1 yilda 15 ta urasiz bo'ladi. Lekin qolgan 10 ta jamoa himoyaviy futbol o'ynaydi va ularda bo'lsa bitta vaziyat bo'ladi o'yin davomida. Hujumchilar qiyin. O'sha qarshi hujumda u bo'ladi-li, bo'lmaydi. Shunisi bordi. Hozir bizni o'zbek futboli o'syaptimi, bir joyda turibdimi yo orqaga qarab ketyapmizmi? O'syapti futbolimiz. Nimada sezyapsiz o'syotganimizni? Mana Osiyo Chempionlar Ligasi 4 ta jamoamiz qatnashdi. Rezultat har xil bo'lishi mumkin, lekin 4 ta jamoa Saudiya Arabistoni 4 ta jamoa qatnashyapti. Qanaqa o'sha pul tikib hammamiz bilamiz. Lekin O'zbekistonda 4 ta jamoa qatnashyapti. Va uning ikkitasi play-offga chiqdi. Ha, o'sish bor uje. Hamma chempion o'zi futbolimiz o'syapti deb o'ylayman men. Superligani joriy mavsumini kuzatib bordingizmi? Kuzatib bordim. Hamma o'yinni bo'lmasa ham, shu Nasafda o'yinlarini, keyin qiziqarli bo'lgan o'yinlarni kuzatdim. Paxtakorni chempion bo'lganini 3ta sababi nima? Paxtakor kerakli o'yinlarda yutdi. Keyin Nasaf bilan Navbahor menimcha ko'p ochko yo'qotdi mana bu muhim bo'lmagan o'yinlar. O'sha pastdagi jamoalarga, o'rta mana ochko yo'qotmaydigan jamoalarga qarshi o'yinda ochko yo'qotdi. O'shancha o'yinda sabab deb o'ylayman. Nasaf haqida gap boshladingiz, nima deb o'ylaysiz? Nima yetishmayapti Nasafga shu yillar davomida? Jamoa har qanaqasiga harakat qilyapti, legioner bilan ham, legionersiz ham 3ta himoyachi bilan o'ynashga o'tishyapti mana. Nima yetishmayapti deb o'ylaysiz? Xolis fikr. Xolis fikrim chempionlikka menimcha o'zi vaqt keldi. O'sha mana hamma narsa baribir o'sha vaqt pishib yetib keladi, o'sha vaqt yetib keldi o'ylayman, chempionlik vaqti keldi o'ylayman. Masalan, bu yilgi natijasi juda ham zo'r. Superkubok qo'lga kiritayapti, kubok Chempionlar Ligasida guruhdan birinchi o'rinni olib chiqyapti, keyin chempionatda ikkinchi o'rin. Bu juda ham zo'r natija. Chempionlik keladigan bo'lsa, o'sha ochko yo'qotmaslik kerak bo'ldi. Ochko
o'rtamayona pastdagi jamoalarga. Xo'p, Nasaf jamoasida duh yo'q degan gapni ko'p aytadi muxlislar, chempionlik ruhi yo'q degan. Shu bor gapmi yo yo'q gapmi, o'zi nima bu? Menimcha u gap yo'q deb o'ylayman. Chunki futbolistlar o'sha aytib o'tyapsiz, Chempion Ligasida kubok ko'p o'yin o'ynayapti-da. Keyin baribir shunaqa fikr kelib qoladi. Masalan, o'rta meyona komandani o'ynatgan bo'lsangiz, baribir psixologik ta'sir qiladi-da. Hozir uramiz degan. Ha, hozir uramiz degan narsa o'sha yomon ta'sir. Bitta bo'y qarasiz 73 minut. Ha, o'sha vaqt o'tib ketgach, keyin shoshilasiz. Shoshilgandan keyin xatolar boshlanadi, keyin zarar o'ynaydi-da hamma narsa. Mana bunaqa jiddiy o'yinlarda siz bilasiz, nastroy qilasiz, tayyorgarlik boshqacha bo'ladi. O'sha narsa. Ikki mahorat ham kerak o'sha o'yinlarda o'tib ketishga. Mana bugungi Nasaf jamoasi haqida gap ketyapti-ku. Nima deb o'ylaysiz? Bu loyihani bu qadar o'z darajasini ushlab turishini, stabil harakatini necha foizi Ro'ziqul Berdiyevning mehnatiga borib taqaladi? Ro'ziqul Berdiyev 10 yil ishladi bu murabbiy. Ro'ziqul Berdiyev juda katta. Necha foiz? Endi foizni bilmadim, juda katta. Chunki o'sha futbolchilar bilan ishlashi, keyin umuman olganda o'sha 10 yil aytib o'tdingiz. Bu juda katta muddat baribir. O'sha futbolchilar ham shunaqa rezultat qilish baribir murabbiyga ham bog'liq juda katta narsa. Keyin futbolchilar ham o'sha vazifani uddalayapti, hammaga o'sha futbolchilar ham hamma birga bir jamoa ishlayapti-da. Eng katta yutuq shu. Bu yil nima yetishmadi deb o'ylaysiz Nasafga chempionlik uchun? O'sha ochko yo'qotildi ko'p. Yo'q, mayli, o'yin planini olib tashlaylik. O'yin plani. Siz eng qizig'i tashqaridan tomosha qildingiz. İçkaridan ko'rinmaydi. Biror bir daraxtni boy bor bo'y bastini ko'rmoqchi bo'lsang, uzoqdan qarash kerak. Qozog'istondan qarab qanaqa fikrdasiz? Qozog'istonni zo'rlay qildim. Oxiri ko'rinmay qoldi dedim. Yo'q, xolisona fikringiz. Balkim o'sha o'yinlarda mahorat yetmagandir, balkim. Nima deb bo'lasiz? Agar Dragon Chalan Paxtakorga ketmasdan o'sha Nasafda qolganida, Paxtakor necha marta chempion bo'lardi, Nasaf necha marta chempion bo'lardi? Shu yil davomida. Lekin Chalan Paxtakorda Nasaf Cheran o'ynatdi bu. Bitta futbolchiga bog'liq emas chempion bo'lish. Faqat futbolchilar chempion bo'lish nima qilmaydi? O'sha chempionlikda o'sha muhitni futbolchiga yaratib berish kerak. Birinchi, futbolchi keyin o'sha narsani his qilish kerak. Demak, Nasaf shu yilgacha demak buni his qilmagan ekandim. Yo'q, unda emas, endi men o'zim fikrim aytaman. Yo'q, albatta shu shaxsiy fikringiz. O'sha chempion bo'lishim baribir hamma harakat qilish kerak edi. Faqat futbolchilar emas, murabbiylashadi hamma. Sizning fikringiz bo'yicha bu yil Superligani eng zo'r jamoasi kim? O'zbekiston emas, Superligani. Superligani. Nasaf. Sizni bu yil Superligada hayron qoldirgan jamoa. Hayron qoldirgan jamoa. Nima, umuman o'yin tomonlamami yoki kutilmagan natija? Kutilmagan yoki kutilgandan zo'r o'ynab yuborgan yoki kutmaganingizda pastga tushib ketgan jamoami, farqi yo'q. Siz shunchaki kutmagan jamoa. Nasafini Surxon o'yinini ko'rdim Toshkentda. Surxon o'yini nima o'sishga harakat qilyapti. O'sha yoshlarni yig'ib harakat qilyapti o'sishga. Menga shu Surxon jamoasi yoqdi bari ko'proq. Boshqa jamoalar ham yaxshi endi o'sha o'yinni ko'rganim uchun ko'zim bilan ko'rganim uchun shuning uchun. Bu yil Superliganing eng yaxshi futbolchisi kim bo'ldi deb o'ylaysiz? Bilmadim bundagi Superliga. Xo'p, sizga 3 ta variant beraman. Hoji Akbar Alijonov, Oston O'runov. 3-chi variant yo'q ekan, 2 ta ekan. Endi muxlislar xalqigan yaxshi. Xo'p, sizdan tanlang bittasini, ovoz bering desam. Endi men hozir gapirsam xolisona fikr bildirib qo'yaman, chunki xolisona fikr bildirib qo'yganingiz yaxshi-ku. Yo'q, noxolisona demoqchi bo'lganim, chunki men hamma o'yinni ko'ra olmadim, masalan, Navbahordan, Oston O'runovdan, Paxtakordan, Hoji Akbar Alijonovdan o'yinni ko'ra olmaganman. Men gapirsam noto'g'ri bo'ladi. Chunki ko'rmaganman, ko'rgan odamlar gapirsa to'g'ri bo'ladi, o'ylayman. Nahot Navbahori birorta o'yinini ko'rmadingiz yo'q, Paxtakor. Yo'q, men siz aytasiz Superligada deyapsiz. Superligada 26 ta o'yin. Keling. 26 ta o'yinni hisoblash kerak. Ha, bo'pti. O'zbekistonda. O'zbekistonda bilmadim, nima xolisona hal qiladi, ma'lum. Siz muxlis sifatida kimga ovoz berasiz o'z ovozingizni? Baribir unga javob berasiz. Men shunday qadiman baribir. Bu sizning ilojingiz yo'q. Juda ham qiyin savol. Bittasini tanlash kerak-ku baribir. Bu blankka berilsa, ovoz ber bittasiga deyilsa. Ovoz berish vaqti kelsa o'shanda ovoz beriladi. Xo'sh, men hozir hamma ko'p o'yinchilar men uchun yaxshi o'ynadi. Bo'pti, bo'lmasa bu yil O'zbekistonda o'zini juda yaxshi ko'rsatgan 3 ta futbolchini sanab bering. Savol o'zgartiramiz. Shuda o'zini yaxshi ko'rsatgan. Bu xalqaro maydon, ichki maydon farqi yo'q. O'zbekistonlik bu yilni eng zo'r o'tkazgan 3 ta futbolchi kim? Bobur Abduxoliqov versiyasiga ko'ra.
Judayam qiyin savol, chunki undan ham ko'p yaxshi o'tkazgan o'yinchi. Xo'p, 5 ta. 5 ta. 5 ta ham qiyin. Ya, endi bo'ldi, undan ortiq bo'lmaydi, 5 ta yaxshi. Qolgan futbolchilar kam o'yinni ko'rdim-da, o'sha sabab. Masalan, ular yaxshi o'ynagan bo'lishi mumkin-da. Menimcha, Bobur Abduxoliqov uchun uni bitta o'yinini ko'rishning o'zi yetadi, futbolchi nima qilayotganini, qanaqa formadaligini. Jarohatdan chiqqan bo'lishi mumkin. Abbos Fayzullayev. Abduqodir Xon. 2 ta. Oston O'rinov, Hoja Akbar Alijon. 5-inchisi. 5-inchisi. Balki Qozog'iston chempionlaridan kimdir aytarmiz? Bobur Abduxoliqov masalan. 5-inchisi Shahboz Umarov. Yaxshi, yaxshi, kamtarlik, kamtarlik. Xo'p, shaxsan bu yilni agar bitta eng yaxshi futbolchi aniqlash kerak bo'lsa, yil oxirida aniqlanadi-yu. Masalan, o'tgan yili ko'pchilik siz oladi deb o'yladi, lekin Jamshid Skandarov oxirida ega chiqdi bu sovringa. Va qaysi tomonida u ham haqli, unga hech qanaqa shubha yo'q. Bu yil kim bo'ladi deb o'ylaysiz O'zbekiston eng yaxshi futbolchisi? Bilmadim men. O'zingizni ko'ryapsizmi top 3-talikda? Yo'q, yo'q, o'zimni ko'rmayman. O'zingizni ko'rmayapsiz? Yo'q, o'zimni ko'rmayman. O'sha o'zim aytib o'tganimdek, o'zimdan ko'nglim to'lmadi. O'zimdan ko'nglim to'lmasa bilaman, yaxshi bo'lmayman. Baribir odam o'zi his qiladi. Ha, bu yil O'zbekistonning eng yaxshi murabbiyi kim bo'ladi? O'zi qilib berdingiz. Agar siz Chek Katanich bilan talashishga to'g'ri kelib qolsa-chi? Yo'q, endi O'zbekistonlikchi siz o'zi qilib berdingiz. Tushunarli. O'sha natijasini o'zingiz bilasiz hamma bilan. Siz Chek Katanichni hozir natijalari yaxshi bo'lganiga qaramasdan, baribir jurnalistlar juda ham kam rotatsiyaga murojaat qilayotganini haqida yozishmoqda. Va qisman bunga qo'shilmaslikni ham iloji yo'q. Chunki hozir terma jamoani biladigan muxlislar o'yindan oldin bemalol asos tarkib tushadigan 10 ta futbolchi sanab berishi mumkin kimligini. Bitta yo ikkita farq bo'lmasa, avvalgi asos tarkibdan. Xo'p, bu yaxshimi yo bu yomonmi? Yaxshi bo'lishi mumkin. Yo, yaxshi bo'ladi. Yo, yomon bo'ladi. Yaxshi bo'lsa nimasi yaxshi, yomon bo'lsa nimasi yomon. Yutsa rezultat yaxshi bo'ladi, to'g'rimi? Xo'p, yutqsak demak bu noto'g'ri bo'lgan bo'ladi. Yo, endi o'zi shunaqa futbolda. Yo'q, men savolni kengroq qo'yaman. Bitta tarkibni aniqlashtirib oldim murabbiy. Bu savolga javob berish juda ham qiyin, chunki baribir men tushundingiz-a savolni? Tushundim. Mutaxassisda javob bergan yaxshi bo'ladi o'ylayman. Futbolchini javobi qiziq bo'lsa-chi menga? Futbolchini javob berish qiyin futbolchi. Har qanday futbolchi javob berish qiyin bu savol. Xo'p, mutaxassis javob bersa baribir yaxshiroq deyman, to'g'ri bo'ladi o'ylayman. Yo, o'zi umuman rotatsiya yoki aniq asosiy tarkib qaysi biri hozir zamonaviy futbolda ko'proq naf beryapti deb o'ylaysiz? Bilmadim endi. Javob berishim qiyin juda ham, to'g'ri. Xo'p, Bobur Abduxoliqovni piki, Eldor Shomurodovni terma jamoadagi pikiga to'g'ri kelib qolgani uni asos tarkibdan tushirib qoldiryaptimi yoki Bobur Abduxoliqov terma jamoani asosiy tarkib hujumchisi bo'lishga hali tayyor emasmi? Endi asosiy hujumchimiz baribir Eldor Shomurodov. Xo'p, buni siz ruhan qabul qila olasizmi? Ruhan endi futbolchi baribir o'sha o'z ustida ishlash kerak baribir. Har qanday futbolchi terma jamoada o'ynashdi, o'sha o'zini ko'rsatish nima harakat qiladi, o'sha narsaga intiladi. Endi hozir kunda Eldor Shomurodov. Sizga ajratilayotgan o'sha 5, 10, 15 ana boring 20 daqiqa bor potensialingizni ko'rsatish uchun yetarli emasmi? Endi hujumchiga baribir o'sha aytayotgan 5-10 minut o'sha imkoniyat bo'lsa, urib ketsa yaxshi. Va hujumchiga o'sha imkoniyat bo'ladi, mana foydalanib ketish kerak deb o'ylayman. Mana masalan Meksika bilan o'yinda Bobur Abduxoliqov menimcha maza qildi. O'yindan ham, natijadan ham, protsessdan ham. Chunki men anchadan beri sizni bunaqa xursand ko'rmagan edim o'yindan keyingi videolarda. O'zi umuman terma jamoada asosiy tarkib a'zosi bo'lish hozir Bobur Abduxoliqovning qo'lidan keladimi yoki Katanits bu narsani istamayapti? Endi birinchi o'zimga bog'liq, chunki o'zimni ustimda ko'proq ishlashim kerak. Baribir Eldor Shomurodov top 5 chempionatda o'ynayapti, juda ham kuchli hujumchi har tomonlama. Demak, men ham o'sha narsaga intilishim kerak. Kuchli bo'lishim kerak, men ham kuchayishim kerak. Keyin o'sha aytib o'tgan Meksika bilan o'sha debyut golimni urdim terma jamoada. Keyin Meksikaga qarshi baribir o'yin ham mazza qilib o'ynaydigan terma jamoada ular. Va jahon chempionatida o'ynaydigan terma jamoa Meksika. O'sha mazza qilib o'ynaysizda. Hozir O'zbekiston terma jamoasida ketma-ket mag'lubiyatdan chiqib ketib g'alabalar yoki o'lgan o'yinni tortib chiqayotganlarimizni ko'ryapmiz. Masalan, Eron bilan o'yin haqida gap ketyapti. Xo'p, O'zbekistonda birdan xarakter paydo bo'lib qoldimi yo bugungi avlod psixologik jihatdan avvalgilardan kuchliroqmi? Yo bu murabbiyning effektimi? Hamma narsa o'zi murabbiy ishlayapti, masalan. Futbolistlar keyin o'sha vaziyatdan o'chib ketish, keyin o'sha xohish, o'sha xarakter paydo bo'lgan. Menimcha o'zgarish juda ham yaxshi tomonga o'zgarish bo'lyapti. Xo'p, hozirgi terma jamoani asosiy kuchi nimada deb o'ylaysiz?
Hamjihatlikda. Sizga chekatanin murabbiy sifatida diktatormi yoki yaqin do'stmi yoki doim neutralitetni ushlaydimi? Bilmadim o'zi. Yo'q, bilsangiz kerak. Bilmadim. Xo'p, murabbiy sifatida professional murabbiy sifatida yaxshi. Xo'p, qattiqqo'lmi yo o'zini do'stday tutadimi yo imkon qadar masofa saqlaydimi futbolchi? Ko'proq qattiqqo'lman. O'sha disiplina, o'sha narsa e'tibor qiladi. Yaxshi bo'lsa disiplina. Bo'ldi, eng kerak narsa bu disiplina. Xo'p, agar kimdir shu disiplinani buzsa, o'ziga xos jazolar bo'ladi, har xil. Terma jamoada ham bormi qanaqadir shunaqa jazo? Endi bu terma jamoa ichki muhiti. Buni olib chiqsam, noto'g'ri bo'ladi deb o'ylayman baribir. Ichidan olib chiqsam. Demak, jarima to'laydi. Yo, endi bu murabbiylar ishida. Men futbolchi sifatida bu narsa gapirsam noto'g'ri bo'ladi. Yaqinlashib kelayotgan Osiyo Kubogida nima kutyapsiz terma jamoadan? Qanaqa natija? Ko'p narsa kutyapman terma jamoadan. Xo'p, natija tomonidan olsak, natija bar chempion bo'lamiz deb boramiz, xudo xolasa. Potensial ruhiy holat bunga tayyormi hozir? Menimcha tayyor deb o'ylayman. Potensial futbolchilar ko'ryapsiz, o'sha natijalar bekor emas. Xudo xolasa Osiyo Kubogida muxlis xalqimiz xursand qilamiz. Blitz qismini olamiz. Men qisqaroq savol beraman. Siz xohlagan qisqa, xohlagan uzun javob berishingiz mumkin. Hayotingizdagi eng faxrlanadigan narsangiz nima? Oilam, ota-onam. Hayotingizda burilish yasagan voqea haqida so'zlab bering. Unaqa voqealar juda ham ko'p. Eng esda qolarligi? Chetga ketganim menimcha yaxshi ta'sir qildi o'ylayman. Siz bundan yutdingizmi yoki yutqizdingizmi? Yutdim deb o'ylayman chunki katta tajriba. Nimadan qattiq qo'rqasiz? Yaqin insonlarni yo'qotishdan. Imkoni bo'lganda hayotingizda nimandir o'zgartirgan bo'larmidingiz? Juda ko'p narsa. Ikkitasini ayting, mayli. Birinchisi o'sha olimpiadaga chiqish o'yinlarini. Chunki o'sha narsani juda ham yoshligimda juda kutganman. Mana o'sha narsani kutib, necha yildan beri kutib borsangizda keyin o'sha narsaga sababchi bo'lib qolsangiz, ko'proq. Bu Saudiya Arabistoni bilan o'yin haqida gapiryapti, to'g'rimi? Masalan, men o'sha imkoniyatdan foydalanolmay qolsangiz, o'sha o'yin kerak. Shuni hal qo'yib yormagansiz-a? Yo, o'sha narsani qo'yib yuborish qiyin. Men chunki o'yinlarni yana qayta-qayta ko'raveraman. Bu qaytanga ruhiy bosim bermaydimi sizga? Yo, endi masalan, o'shani yoshligimdan kutganman-da, masalan, ko'rib o'sha mashhurlarda daje Oybek Bozorov bilan keyin Trampdan qolib shunaqa orzu qilardik-da. U olimpiadaga chiqsa, masalan, tarixda birinchi bo'lsa edi. O'shada masalan, olimpiadaga chiqsangiz, qanaqa tarixda birinchi bo'lasiz, ikkinchidan keyin o'sha skautlar ko'radi. Boshqachada baribir. Saudiya bilan bo'lgan o'yinda adashmasam 3 metrdan darvozaga ura olmagandingiz gol. 3 yoki 4 metr. Unda darvozabonni qo'liga tegib, qaytgan to'p edi. Oyog'imga tegib chiqib ketib qolgan. O'shanda juda keyin ko'rsam ko'pchilik darvozaga tetdi deb o'ylagan, lekin oyog'imga tegib chiqib ketgan. Men unda o'sha darvozamdan to'pni olib, ozgina yurib, keyin urmoqchi bo'lganman. O'zim ham unaqa vaziyatda omad kelmasiyuncha bilmayman nima bo'lishi kerak. Demak, hali qo'yib yubormagansiz bu momentni. Yo'q, bu narsani qo'yib yuborish juda ham qiyin, chunki aytdim-ku, juda ham ko'p yillar kutganman u momentda o'sha o'yinni. Aniq ishonch bilan o'zingizni baxtli insonman deb ayta olasizmi? Yo hali to'liq baxtga erishmadingizmi? Sekin-sekin erishyapmiz. Bo'lmasa. Hech nimanidir boshidan boshlash istagi bo'lganmi? Bo'lgan. Nima edi u? O'sha mashg'ulotlarda to'g'ri ishlash. Mashg'ulotlardan keyin nima kamchiliklarim shu mana shu narsa ta'sir qilgan. Xo'p, yosh futbolchilarga agar bitta maslahat berish imkoni bo'lganda, u maslahat nima bo'lardi? Men o'zimga maslahat kerak. Yosh futbolchilarga deylik, masalan. Endi men maslahat bersam noto'g'ri bo'ladi. O'zimga aytib o'tganimdek, o'zimga ustoz kerak, maslahat berish imkoni. Kelajakda nimani o'rganmoqchisiz? Ko'p narsalar hali. Bittasi eng muhimi. Men ishimizdan keladigan emas, futboldan ko'p narsa o'rganmoqchiman yana. O'zish uchun. Sizga nisbatan ishlatilgan tanqidga munosabatingiz qanaqa? Siz meni juda og'ir qabul qilasiz tanqidni. Men to'g'ri bo'lsa, to'g'ri tushunaman. Men tanqid to'g'ri bo'lganda ham baribir kichimga yoqmaydi-ku. Yo'q, men to'g'ri qabul qilishga harakat qilaman. Chunki dadam ham masalan, o'yinni kuzatib, o'zining kamchiliklarini aytib, nima qiladi-da, aytadi-da. O'sha o'shanchi men to'g'ri qabul qilaman. To'g'ri bo'lsa, agar noto'g'ri bo'lsa, baribir odamga yoqmaydi, baribir chiqadi. Hayotingiz davomida qabul qilgan eng og'ir qaroringiz qaysi? Eng og'ir qaror. Juda qiyin bo'lgan shu qarorni qabul qilish. Balki nasabdan ketishdir. Yo, uni yoshligimdan o'zi orzuim, niyatim bo'lgan chetda o'zimni ko'rsatib nima qilish. Sinab ko'rish. Hozir aytish qiyin, baribir esa ko'rish kerak. Shu kunga qadar qaysidir ishni qilishni juda ham istagansiz, lekin biroz jur'atingiz yetmagan. Shunaqa vaziyat sodir bo'lganmi hech? Yo'q, unaqa bo'lmagan shekilli. Bo'lgan bo'lsa, men esa olmayman. Qaysi odatingizdan qutulishni istagan bo'lardingiz?
aytdim mana mana vaziyatdan foydalanmasangiz qo'shimchaga o'sha vaziyatda ko'proq ruhan tezroq unutib yuborishni. Yo'q, baribir yomon ta'sir qiladi-da shu. Xo'p, agar siz hayotingiz haqida kitob yozilsa yoki kino suratga olinsa, u kinoni yoki kitobni nomi nima bo'ladi? Bobur hayoti bo'ladi. Oxiri qanaqa tugaydigan kino bo'ladi? Oxiri yaxshilik bilan tugaversin. Yaxshilik bilan tugagan yaxshi hamma narsa. Xo'p, shu kunga qadar sizga sovg'a qilingan eng esda qolarli sovg'a. Ota-onamdan sovg'alar bo'lsharasi. Har qanday sovg'a. Tug'ilgan kunimga o'sha oltin to'p qo'shgan sovg'a qilganlar o'sha sovg'a. Oltin to'pni prototipini. Ha, shunaqa tug'ilgan kuning bilan tabriklar shunaqa. O'zgacha sovrin. Baribir ota-onadan har qanday sovg'a. Xo'p, o'zingizni eng yorqin minuslaringizni sanab bering. Kamchiliklar bor endi, baribir insonmiz, baribir kamchiliklar bo'ladi. Endi bizga ko'rinmaydi, men tashqi sizni yaxshi biladigan insonlar ko'rinadi. 10 yoshli Bobur Abduxoliqovni ko'rib qolganingizda unga nima maslahat bergan bo'lardingiz? Ko'proq ishladim. Maslahat qilgan bo'lardim. Ko'proq tronga qilib, o'sha to'g'ri ishlash kerakligini. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro. Xo'p, Blitzni eng so'nggi qismini olamiz. O'zingiz bilan birga to'p surgan futbolchilardan iborat ramziy jamoa tuzib berasiz. Xo'p, harakat qilamiz. Ketdik, darvozabon. Darvozada Ocho, Ximenes, Godin, Diego Godin. Godin, Ximenes, sxema qanaqa bo'ladi bizda? 3 ta himoyachi o'ynaydi. Xo'p, 3-chi himoyachi? Shuhrat Muhammadiyev. O'rtada Xavi, Bentancur. Yana 2 ta yana himoyachi aytamiz. Yana keyin hozir 5 ta bo'ldi. 3-4-3 sxema bo'layaptimi? Xo'p. 3 ta markaziy himoyachimiz bor, 2 ta yarim himoyachi bor, Xavi va Bentancur tandemi va yana 2 ta futbolchi. Sohaman men. O'ng qanot? Ha. Chap qanotki? Voy, bir bozor qilyapti. Prosta do'st bo'lganingiz uchun. Yo'q, yo'q, o'zi. O'zi yoshlikdan beri bilaman o'shancha. Xo'p, siz Pele bo'lgan bo'lsangiz, u Garincha bo'lganda. Voy, bozor. Siyasiy bo'lgan, tandem bo'lganmiz. Xo'p. Voy, Bozorov endi hujumchiligi. Luis Suarez, Cavani, va Shomurod. Bu ramziy jamoani bosh murabbiyi kim? Bosh murabbiy. U ham sizga qarshi o'ynagan yoki siz bilan ishlagan murabbiylardan biri karyerasi davomida uchratgan. Murabbiy Oskar Tavarish. Bobur, suhbat uchun rahmat. Mana hozir soat 12 ga yaqinlashyapti, lekin kelib bugun yo'ldan kelsangiz ham biz bilan o'tirib suhbatlashganingiz uchun rahmat. So'nggi so'z o'rnida Sports News sayti va uni barcha ijtimoiy tarmoqlarda kuzatuvchilariga tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Sizlarga taklif uchun kattakon rahmat. O'sha sizlarda o'sha Sports News ishiga omad tilab qolaman. Yanada o'sha yoritishda, rivojlanishda davom etinglar. Xalqimizga o'sha yangiliklarni tezroq yetkazishda, yaxshi xabarlarni, o'sha chempion bo'ldi, yutdi degan xabarlarni yetkazish nasib qilsin ko'proq. Amin. Rahmat kattakon. Xo'p.